Birodar, siqilmang. Bu stresslar hammada bor, faqat sizda emas, birodarlar. Multimillioner bo'lmaydimi, kambag'ali bo'lmaydimi, hammasida bo'ladi. Buni yechimi bitta, akalar. Mana shu menga o'xshab mana shunaqa joylarga chiqasizlar, tinsan, akalar. Mana ko'ryapsizlar, hech kim bo'lmaydi, atrofinglarda ham hech kim yo'q. Bunaqa joylarga shtangachalarni ham qo'yib qo'yishgan. Bundan nima qiladi deb o'ylaysizlar, e? Mashalloh, shipirib chiroyli qilib qo'yishgan-ku. Mana, xohlaganingni qil degan joyda bu yer. Mana shu yerga kelib olasizlar, maza qilib baqirasizlar, akalar, aksadolari bilan. Bilmayman, sizlarga qanaqa ko'rinyapti, qanaqa eshitilyapti, lekin menga shunaqa zo'r eshitilyapti. Aksadolari bilan shunaqa maza qilyapman, o'zi ham borku, a, stresslarim umuman chiqib ketadi. Maza qilaman. Bor, mana shu yerga kelib, bir yugurib chiqib, tinsan qilsam, uyimni oldida hamma. Masalan, sizni ham zavodingizni oldida mana shunaqa tog'lar ko'p, yo'llari bor. Chiqing, maza qilib baqiring, o'zingiz chiqing, Olloh bilan suhbatlashing, "Yo Olloh" deb so'rang, inshaalloh beradi. Siqilmang, birodarim. Siqilsangiz, chiqing va chiqarib yuboring mana stresslarni. Hammada bor, menda ham, sizda ham, unda ham bor, akalar. Multimillioneri bo'lmaydimi, unda ham bor. E, maza qilib ketaman hozir baqirib olganimdan keyin. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Salomat bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.